अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين बदरी साहबा के जिक्र में Badr jangida qatnashgan sahobalardan bugun eng birinchi Hazrat Utba ibn Mas'ud Huzalini zikr etaman. Hazrat Utba ibn Mas'udning kunniyati Abu Abdullah bo'lib, Banu Maxzum qabilasidan bo'lgan. Hazrat Utba ibn Mas'ud Banu Zuhra qabilasi bilan ittifoqdosh edi. Otasining nomi Mas'ud ibn G'ofil, onasining nomi esa Ummi Abad binti Abadvud edi. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud uning haqiqiy birodari bo'lgan. Bu sahoba Makkada ilk iymon keltirguvchilardan edi. Shuningdek, Habshistonga ikkinchi bor hijrat qilguvchilar qatoriga kiradi. Hazrat Utba ibn Mas'ud ashabi Suffadan bo'lgan. Suffa to'g'risida Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib turli tarix kitoblaridan xulosa chiqarib shunday yozganlar. Masjidning bir qismida tom solingan supa o'rnatilgan edi. U sufa deb atalar edi. Bu joy uysiz kambag'al muhojirlar uchun edi. Bu kishilar ana shu yerda istiqomat qilishar edi. Shuning uchun ashabi sufa deb atalar edi. Ularning ishi kunu tun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning suhbatlarida bo'lib turish, ibodat qilish va Qur'oni Karimni tilovat qilish edi. Bu kishilarning doimiy ish ro'zg'ori yo'q edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari ularga g'amxo'rlik qilar edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga biron sovg'a kelganida yoki uyda biron narsa bo'lganida albatta bir qismini ular uchun ajratar edilar. Ba'zida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari och qolib, uyda bor yegulikni ashabi sufaga berib qo'yar edilar. Ansorilar ham ularning imkoni boricha mehmondorchilik qilar edilar. Ular xurmalarning shingillarini masjidga ilib qo'yardilar. Ammo bunga qaramay ularning ahvollari tang edi. Ba'zida ular och qolishiga ham to'g'ri kelar edi. Bu ahvol bir necha yillargacha davom etgan. So'ngra Madina aholisi ko'paygach, ularga biroz mardkorchilik ishlari topilib qolar edi. Biroz esa ularga Baytul Moldan yordam berilar edi. Qisqasi, bu kishilar to'g'risida bir boshqa joyda quyidagicha tafsilotlar uchraydi.
bu kishilar kunduzi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam suhbatlarida bo'lib hadislarni eshitib turar edilar. Kechasi supada hordiq chiqarar edilar. Supa so'zi arab tilida sufa deb ataladi. Shuning uchun bu sahobalar ashabi sufa deb atalar edilar. Ularning birontasida rido hamda yattiq ikkalasi bir vaqtning o'zida bo'lmagan. Ular ridoni bo'yin atrofida shunday o'rab olar edilarki, u sonlarigacha osilib turar edi, ya'ni liboslari yetishmas edi. Hazrat Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu ana shu ashablardan bo'lgan. U rivoyat qilib shunday deydi: Men ashabi sufadan 70 kishini ko'rdim. Ularning kiyimlari sonlarigacha ham yetmas edi. Ularning ish ro'zg'or uslubi shunday ediki, ulardan bir guruh kunduzi o'rmondan o'tin terib olib, uni sotib o'z birodarlari uchun oziq-ovqat muhayyo qilishar edi. Ansorilarning ko'pchiligi xurmo shingillarini sindirib olib kelib, masjidning shipiga ilib qo'yar edilar. Tashqaridan kelgan kishilar ularni ko'rib, bekor o'tirganlari uchun devona hamda aqlsiz kishilar yo ularni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan uzoqlashishni xohlamaydigan devonalar deb tushunishi mumkin edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qayerdandir sadaqa qilganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularga yuborib qo'yar edilar. Ziyofat taomi kelganda ularni ham chaqirib olib, o'zlari ham ular bilan birga ovqatlanar edilar. Ko'pincha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularni kechasi muhojir va ansorilarga taqsimlab qo'yar edilar. Ya'ni har bir kishi o'zining imkoniyatiga yarasha bittadan yoki ikkitadan kishini o'zi bilan olib ketsin va kechki payt uni ovqatlantirsin. Hazrat Sa'd ibn Ubada bir boy badavlat hamda saxiy sahaba edi. U gohida 80 nafar odamni o'zi bilan olib ketar edi. Unda farovonchilik bor edi. U 80 nafar kishini kechki payt taom bilan ta'minlar edi. Turli rivoyatlarga ko'ra ashabi sufaning soni turli vaqtlarda turlicha bo'lgan. Eng kami 12 kishi, eng ko'pi 300 kishi bir vaqtning o'zida sufada yashagan. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra ularning soni 600 ga yetgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ularni yaxshi ko'rar edilar. Ular bilan birga masjidda o'tirar edilar. Ular bilan birga ovqatlanar edilar. Odamlarni ularni hurmat qilish va e'zozlashga chaqirar edilar. Ya'ni bekor o'tirganlari uchun ular hurmat va ehtiromdan mahrum qolmaslari kerak. Balki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday derdilar: Bu kishilar mening gaplarimni eshitish uchun shu yerda o'tirishadi. Shuning uchun har bir kishi ularni hurmat qilishi kerak. Bir marotaba ashabi sufaning bir guruhi Nabiy sallallohu alayhi vasallam huzurlarida: "Ya Rasululloh, xurmalar qorinlarimizni kuydirib yubordi. Bizga ozuqa sifatida faqat xurmalar topiladi. Boshqa hech narsa yo'q" deb shikoyat qilishdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularning shikoyatini eshitib, ularning ko'nglini ko'tarish uchun nutq qilib shunday dedilar: "Sizlar nima deyapsizlar? Xurmalar qorinlarimizni kuydirib yubormoqda deysizlarmi? Sizlar bilmaysizlarmi? Madinaliklarning yeguligi xurmadir. Ammo kishilar u orqaligina bizga yordam ham berishadi. Biz ham ular orqali sizlarga yordam beramiz." So'ngra u sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Bir ikki oydan beri Rasulullohning uyidan tutun chiqmayapti.
ya'ni men ham faqat suv va xurmo bilan kun kechirmoqdaman va uydagilarim ham. Qisqasi, ashabi suffa ajoyib hamda samimiy kishilar edi. Xurmo qorinlari mesini kuydirib yubordi deya shikoyat qilishdi. Ammo u joyini tashlab ketishmadi. Mukammal ixlos va vafo bilan u yerda o'tirib turdilar. Xurmo yoki boshqa nimaiki topilsa, u bilan kun kechirar edilar. Yana rivoyatda shunday yoziladi: bu sahobalarning yaxshi ko'rgan ishi shu ediki, tun payti umuman ibodat qilar va Qur'oni Karim o'qirdilar. Ular uchun bir muallim tayinlangan edi. O'qishni bilmaganlar yoki Qur'oni Karimni o'qishni bilmaydiganlar yo yod oladiganlar kechki payt muallim oldiga borib Qur'on o'qirdilar. Shu sababdan ulardan ko'pchiligi qori deb atalar edi. Islom targ'iboti uchun qayergadir biror kishi yuborilishi kerak bo'lsa, ulardan yuborilar edi. Ular Qur'onni o'qigandan so'ng qori deb atalar edilar. So'ngra boshqalarga o'rgatish uchun ham bu kishilar yuborilar edi. Keyinchalik ana shu sahobalardan, ya'ni ashabi suffadan bo'lgan sahobalar yuqori lavozimlarga ham tayinlanganlar. Chunonchi Hazrat Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu Hazrat Umar xalifaligi davrida Bahraynda hokim bo'lib ishlagan. So'ngra Hazrat Muaviya davrida Madinaga hokim bo'lib ishladi. Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas Basraga hokim bo'lib ishlagan. Kufa shahriga ana shu sahoba asos solgan. Hazrat Salmon Farsi Madain shahriga hokim bo'lib ishladi. Hazrat Ammar ibn Yosir Kufaga hokim bo'lib tayinlandi. Bu sahobalarning barchasi ashabi suffadan bo'lgan. Hazrat Ubada ibn Jarroh Falastinga hokim bo'lib xizmat qildi. Hazrat Anas ibn Malik Hazrat Umar ibn Abdul Aziz davrida Madinaga hokim bo'lib ishladi. Ulardan biri lashkar boshchisi ham bo'lgan. U islomiy fathlarda asosiy rol o'ynagan. Hazrat Zayd ibn Sobit nafaqat lashkar boshchisi bo'lib ishlagan, balki Hazrat Umar davrida bosh qozi bo'lib ham xizmat qilgan. Hazrat Abu Said Xudri rivoyat qilib shunday deydi: men kambag'al muhojirlar jamoatiga borib o'tirdim, ya'ni ashabi suffa orasida o'tirdim. Ular yarim yalang'och holatida bir-biridan o'z avratlarini bekitayotgan edilar. Ularning badanlari taxminan yarim yalang'och edi. O'z avratlarini yashirish uchun ularga mushkil edi. Bizdan bir qori Qur'oni Karimni tilovat qilayotganda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tashrif buyurdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u yerga kelib turganlarida qori sukut saqlab oldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam salom aytdilar. Hamda sizlar nima qilyapsizlar deb so'radilar. Biz bu qori bizga Qur'on o'qib berayotgan edi. Biz Allohning kitobini tinglayotgan edik dedik. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: barcha maqtovlar Alloh taolo uchundir. U mening ummatimga shunday kishilarni qo'shganki, ular bilan birga sabr qilish menga ham buyurilgan. Ya'ni qanday ular sabr qilayotgan bo'lsalar, menga ham sabr qilish buyurilgan. Ravi davom etib shunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oromizda o'tirib oldilar. U zot sallallohu alayhi va sallam o'z zotlarini bizdan sanash uchun o'z qo'llari bilan aylanma ishora qilib ko'rsatdilar. Chunonchi barcha kishilar payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga yuzlandilar. Ravi yana deydi: mening fikrimcha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mendan bo'lak hech kimni tanimadilar. Ya'ni u yerda kishilar ko'p edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: ey nochor muhojirlar guruhi, sizlarga bashorat bo'lsin.
Sizler kıyamet kuni kamil nur bilan boy kishilarga qaraganda yarim kun oldin jannatga kirasizlar. Bu yarim kun 500 yil bilan barobardir. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalamga ham ashabi suffaning zikri bor ilhom nozil bo'lgan. İlham Arapça xuyidagicha edi. Ashabu suffa va ma adraka ma ashabu suffa tara ayunuhum tafizu min ad-dam yusalluna alayka rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman wa da'iyan ila Allah wa sirajan munira. Yani ashab-ı suffa, siz ashab-ı suffa to'g'risida nima bilasiz? Siz ko'rasiz, ularning ko'zlaridan yosh oqadi. Ular sizga salovat yuboradi va deyishadi: "Ey bizning Xudoyimiz, biz iymon tomon chaqiradigan bir chaqirguvchining chaqirig'ini eshitdik." Bu Hazrat Masih Maud alayhissalomga o'zlarining ba'zi sheriklari to'g'risida ilhom nozil bo'lgan edi. Ya'ni u zot alayhissalatu vassalamga ham shunday kishilar topladi. So'ngra Hazrat Masih Maud alayhissalom dedilar: Ashab-ı suffa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida o'tganlar. Ular yuksak shonga ega bo'lgan va iymoni mustahkam kishilar edi. Ular ko'rsatgan ixlos va vafo namunalari bir o'rnakdir. Alloh taolo menga ham sizga shunday kishilarni beraman deb aytgan. Sahih Buxoriyda Hazrat Utba ibn Mas'udning zikri Badr g'azotida ishtirok etgan sahobalar ro'yxatida qayd etilgan. Ammo sahobalar tarjima holi to'g'risidagi hamda boshqa kitoblarda, masalan, Usdul G'oba fi ma'rifati sahaba, Al-Asaba fi tamiz sahaba, Al-Istiyab fi ma'rifati al-ashab, Tabaqatul Kubra va hokazolar Hazrat Utba ibn Mas'udning Uhud hamda undan keyingi g'azotlarda ishtirok etish zikri uchraydi. Ammo Badr g'azotida ishtirok etganligi zikri uchramaydi. Ammo Buxoriy esa Hazrat Utba ibn Mas'udni Badri sahobalar safiga qo'shgan. Hazrat Utba ibn Mas'ud Hazrat Umar ibn Xattob xalifaligi davrida 23-hijriy yili Madinada vafot etgan. Hazrat Umar uning janoza namozini o'qiganlar. Qosim ibn Abdurrahmondan rivoyat naql qilinadi. Hazrat Umar ibn Xattob Hazrat Utba ibn Mas'udning janoza namozida uning onasi Hazrat Ummi Abduni ham kutib turdilar, toki u ham ishtirok eta olsin. Imom Zuhriydan naql qilinadi. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning suhbatlarida bo'lishi hamda hijrat jihatidan o'z birodari Utbaga qaraganda unchalik oldinroq emas edi. Ya'ni Utba ibn Mas'ud eskiroq sahoba edi. Hazrat Abdullah ibn Utba rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Utba ibn Mas'ud vafot etganida uning birodari Hazrat Abdullah ibn Mas'udning ko'zlari namlandi. Ba'zi kishilar siz yig'layapsizmi deb so'raganlarida u kishi dedi: u mening birodarim edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida mening sherigim edi. U menga Hazrat Umardan tashqari barcha odamlarga qaraganda sevimliroq edi. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra Hazrat Abdullah ibn Mas'udga uning birodari Hazrat Utba ibn Mas'ud vafoti xabari yetgach ko'zlari yoshlandi. Shunda u dedi: Inna hadihi rahmatun ja'alahallohu la yamlikuha adamu. Ya'ni albatta bu Alloh taolaning rahmatidir. Kimni Alloh taolo yaratgan bo'lsa, odam bolasi uni ushlab qolishga qodir emas. Ya'ni o'lim haqdir va yaxshi kishilar uchun u Alloh taolaning rahmati bo'lib qoladi. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra Hazrat Umar ibn Xattob Hazrat Utba ibn Mas'udni amir etib tayinladilar. Keyingi zikr etiladigan sahobaning nomi Ubada ibn Somit Ansaridir. Hazrat Ubada otasining nomi Somit ibn Qays, onasining nomi esa
Qurratul Ayn bint Ubada idi. Mazkur sahaba birinchi va ikkinchi Aqaba bay'atida ishtirok etgan Ansorilar qabilasi Xazrajdagi Banu Auf ibn Xazrajning sardori edi. U kishi Qavoqil nomi bilan mashhur edi. Qavoqil nomini kelib chiqishi shunday ediki, Madinada biror kishi biron bir sardordan panoh so'raganida u kishi bu toqqa xohlaganingcha chiq deb aytar edi. Ya'ni endi sen omonlikdasan, senga hech qanday qiyinchilik yo'q, istagan yeringda yasha, sen farovonchilikka qayt va hech narsadan qo'rqma. Panoh berguvchi kishilar Qavoqila nomi bilan mashhur edi. Ibn Hisham deydi, bu sardorlar biror kishiga panoh berganida unga bir o'q berib, bu o'qni olib istagan yeringga bor deb aytar edilar. Hazrat Nu'man buvasi Salva ibn Dodni ham Qavoqil deb atashar edi. Shuningdek Xazraj sardori G'anam ibn Auf Qavoqil deb atalar edi. Hazrat Sa'd ibn Ubada ham Qoqil laqabi bilan mashhur edi. Banu Salim, Banu G'anam, Banu Auf hamda Xazraj Qavoqil deb atalar edi. Banu Aufning sardori Hazrat Ubada ibn Somit edi. Hazrat Ubada bir o'g'lining nomi Valid edi. Uning onasining nomi Jamila binti Abu Sa'sa edi. Ikkinchi o'g'lining nomi Muhammad edi. Uning onasining nomi Hazrat Ummi Haram binti Malhan edi. Hazrat Aus ibn Somit Hazrat Ubadaning birodari edi. Hazrat Aus ham Badri sahobalardan bo'lgan. Hazrat Abu Marsad G'anavi Madinaga hijrat qilib kelganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni Hazrat Ubada bilan birodar tutintirdilar. Hazrat Ubada Badr, Uhud, Xandaq va boshqa barcha g'azotlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Hazrat Ubada 34-hijriy yili Falastindagi Ramla shahrida vafot etgan. Ba'zilarga ko'ra Baytul Maqdisda vafot etib, o'sha yerning o'zida dafn etilgan. Uning qabri bugun ham taniladi. Yana boshqa rivoyatga ko'ra Hazrat Ubada Qibrosda vafot etgan. U kishi u yerga Hazrat Umar tomonidan hokim etib tayinlangan edi. U vafot etgan paytida 72 yoshda bo'lib, bo'yi uzun, baquvvat jussali va nihoyatda kelishgan kishi edi. Ba'zilarga ko'ra 45-hijriy yili Amir Muaviya davrida vafot etgan. Ammo u kishining 34-hijriy yili Falastinda vafot etganligi to'g'risidagi rivoyat 45-hijriy yilda vafot etgani to'g'risidagi rivoyatga qaraganda to'g'riroqdir. Hazrat Ubada ibn Somitdan naql qilingan rivoyatlar soni 180 bittadir. Uning ba'zi rivoyatlarida rivoyat qiluvchi sahobalar buyuk sahobalardir. Ba'zilari esa tobiinlardir. Chunonchi sahobalar jumlasidan Hazrat Anas ibn Malik, Hazrat Jabir ibn Abdullah, Hazrat Miqdam ibn Madi va hokazolardir. Bir ravining aytishicha, Hazrat Ubada Badr jangida ishtirok etgan, Aqaba kechasi ham sardorlardan biri edi. U deydi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atroflarida sahobalarning bir guruhi bor edi. U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Sizlar menga quyidagi shartlar bo'yicha bay'at qilinglar. Sizlar Alloh taolaga shirk keltirmaysizlar, o'g'rilik qilmaysizlar, farzandlaringizni o'ldirmaysizlar, bila turib birovga tuhmat qilmaysizlar va ma'ruf gaplarda bo'yin tovlamaysizlar. Demak, sizlardan kimda kim bu ahdga vafo qilsa, uning ajr mukofoti Alloh taolo zimmasida bo'ladi. Kimda kim bu yomonlikdan birontasini qilganida dunyoda unga jazo beriladi. Bu jazo u uchun kafarat bo'ladi. Kimda kim bu yomonliklardan birontasini qilsa-yu, so'ngra Alloh taolo uni bekitib qo'ysa, uning ishi Alloh taolaga havoladir. U xohlasa kechiradi, xohlasa uni jazolaydi. Demak, biz ana shu ko'rsatmalar asosida
payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bayat qilgan edik. Bu rivoyat Buxoriyda qayd etilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Madinaga hijrat qilganlarida juma namozini Quboda o'qiganlaridan so'ng u zot sallallohu alayhi vasallam Madina tomon ketish uchun o'z tuyalariga minib oldilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uning jilovini qo'yib yubordilar. U o'rnidan jilmadi. Tuya birar tomonga yurish uchun o'ng va chap tomon qaray boshladi. Buni ko'rib Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mahallasida juma namozi o'qigan Banu Solim kishilari Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga iltimos qilishdi. Ular jumlasida Utban ibn Malik, Nofal ibn Abdullah ibn Malik va Ubada ibn Somit bor edi. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga dedilar: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, bizda istiqomat qiling. Bu yerda odamlar soni ham ko'proq. Bu hududda hurmat, ehtirom hamda xavfsizlik ham to'liq amalga oshiriladi. Biz chin qalbdan hurmat, ehtirom qilamiz. Sizni qo'riqlaymiz ham." Yana bir rivoyatda shu so'zlar ham borki, bu yerda mol davlat hamda farovonchilik bor. Odamlarda sharoitlar ham muhayya. Yana bir boshqa rivoyatda shunday so'zlar uchraydi: "Bizning qabilamizda istiqomat qiling. Biz son jihatdan ko'proqmiz. Bizda qurol aslaha ham bor. Bundan tashqari bog'lar hamda tirikchilik sharoitlari ham bor. Ya'ni biz siz sallallohu alayhi vasallamni muhofaza qila olamiz. Farovonchilik jihatidan ham yaxshiroqmiz." Ular yana dedilar: "Ya Rasululloh, biron bir qo'rquv hamda sarosimaga duch kelgan kishi bu hududga kelsa, u bizning oldimizga kelib panoh izlaydi." U zot sallallohu alayhi vasallam ularning barcha gaplarini eshitib, ular uchun duo xayr qildilar. Yana sizlarning barcha gaplaringiz to'g'ri. Tuyaning yo'lini ochib qo'yinglar. Zero u bugun tayinlangan. Bugun u Alloh taolaning buyrug'iga binoan buyurilgan joyga boradi, to'xtaydi va cho'kkalaydi dedilar. Yana bir boshqa rivoyatda shunday so'zlar uchraydi: U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Tuyaning yo'lini ochib qo'yinglar. Zero u tayinlangandir." U zot sallallohu alayhi vasallam kulimsirab: "Alloh taolo sizlar taqdim etgan taklifingiz uchun o'z barakotlarini nozil qilsin" deb aytayotgan edilar. So'ngra tuya u yerdan yo'lga tushdi. Sayru sahoba asarining muallifi Misr fathi to'g'risida shunday yozadi: Hazrat Umar Faruq radhiyallohu ta'ala anhu xalifaligi davrida Misrning fath etilishi cho'zilganda Hazrat Amr ibn Aus Hazrat Umarga yana ko'mak yuborish uchun maktub yo'lladi. Hazrat Umar 4000 askarni yo'lga chiqardilar. Ulardan 1000 ta askarga Hazrat Ubada boshchi edi. Bu maktubga javoban Hazrat Umar shunday yozdilar: Bu boshchiliklardan har bittasi 1000 kishiga tengdir. Bu ko'mak Misrga yetib borganida Hazrat Amr ibn Os barcha lashkarni bir joyda to'plab bir ta'sircha nutq qildi. Hazrat Ubadani chaqirib, o'z nayzangasini menga bering dedi. Hazrat Amr ibn Os o'z sallasini yechib nayza ustiga qo'yib, unga topshirib shunday dedi: Bu lashkar boshining bayrog'idir. Bugun siz lashkar boshisiz. Alloh taolaning qudrati bilan birinchi hujum bilan mazkur shahar fath etildi. Hazrat Ubayda ibn Jarroh Damashq fath etilgandan so'ng Hamasga keldi. U yerdagi aholi bilan sulh tuzib, Hazrat Ubada ibn Somit Ansoriyni Hamsga nazoratchi etib tayinlab, o'zi Huma tomon yo'l oldi. Hazrat Ubada ibn Somit keyinchalik Shom mamlakatidagi dengiz sohilida joylashgan Lazqiya shahriga jo'nab ketdi. Uning aholisi musulmonlar bilan jang qildi. U yerda bir katta darvoza bor edi. U odamlarning katta sonisiz ochilmas edi.
Hazrat Ubada lashkarni shahardan uzoqqa olib ketib, bir kishi va uning oti yaxshiroq bekina oladigan chuqurchalarni qazishga buyurdi. Musulmonlar chuqurchalarni qazib olishdi. Bu ishdan bo'shab kun yorug'ligida hammasi tomon qayta yotgandek ko'rinishdi. Qorong'u tushganda o'z lageri hamda qazigan chuqurchalarga qaytib kelishdi. Lazqiya aholisi aldanib, ular ketib qoldilar deb tushundilar. Kun chiqqanda ular darvozani ochib, jonivorlarini olib chiqishdi. Musulmonlar birdaniga chiqdilar. Ularni ko'rib lazqiyaliklar qo'rqib ketishdi. Musulmonlar darvozadan shaharga kirib, ularga hujum qilib, uni fath qildilar. Hazrat Ubada qal'aga kirib, devor ustiga chiqib takbir aytdi. Lazqiyalik ansorilar Yasid tomonga qochib ketdi. So'ngra bu kishilar omonlikni tilab, o'z uy-joylariga qaytishni so'randilar. Chunonchi soliq to'laganlaridan so'ng ularga yerlari topshirildi. Ya'ni yerdan tushgan daromadning bir qismini to'lash sharti bilan ularga qaytarib berildi. Ularning ibodatxonalari ular xohlagancha ibodat qilish uchun qaytarib berildi. Musulmonlar Hazrat Ubadaning buyrug'iga binoan Lazqiyada bir masjid qurganlar. Bu masjid keyinchalik kengaytirildi. Hazrat Ubada hamda musulmonlar dengiz sohiliga borib, Balda nomli bir shaharni fath etdilar. Bu shahar Jabla nomli qal'adan 6 mil uzoqlikda joylashgan edi. Hazrat Ubada va uning sheriklari ko'p fathalarga ega bo'lgan. Ular orqali dengiz sohilida joylashgan Sham mamlakatidagi Antartus nomli shahar fath etildi. Shuningdek, Sham mamlakatidagi Lazqiya, Jabla va Balda nomli shaharlarni ham Hazrat Ubada ibn Somit fath etgan. Bir marotaba Nabiy sallallohu alayhi va sallam Hazrat Ubadani ba'zi sadaqalarga nazoratchi etib tayinlab, unga shunday nasihat qildilar: Alloh taoladan qo'rqib turing. Qiyomat kuni siz tuyani o'qirayotgan holda o'z ustingizga ortib kelmasligingiz kerak. Sigirni mo'llagan holda yoki echkini marayotganida ortib kelmasligingiz kerak. Ya'ni hech qayerda xiyonat qilmang. Sadaqalarni to'g'ri muhofaza qiling. U davrda sadaqaga tuya, sigir va echkilar tushar edi. Siz zakot uchun sadaqaga tushgan narsalarni to'g'ri taqsimlab berishingiz hamda muhofaza qilishingiz kerak. Aks holda qiyomat kuni u sizga yuk bo'lib qoladi. Hazrat Ubada ibn Somit buni eshitib shunday dedi: Siz sallallohu alayhi va sallamni haq bilan yuborgan zotga qasamki, men ikki kishiga ham nazoratchi bo'lmayman. Men hech kimning yukini ko'tara olmayman. Shuning uchun meni tayinlamasligingiz yaxshidir. Nabiy sallallohu alayhi va sallam davrida ansorilardan 5 kishi Qur'oni Karimni jamlagan edi. Ularning nomlari quyidagicha: Hazrat Muaz ibn Jabal, Hazrat Ubada ibn Somit, Hazrat Ubay ibn Ka'b, Hazrat Abu Ayyub Ansari va Hazrat Abu Darda. Hazrat Yazid ibn Sufyan Sham fathidan so'ng Hazrat Umarga shunday deb yozib jo'natdi: Shomliklarga Qur'on o'rgatadigan hamda dinni tushuntiradigan bir muallimga ehtiyoj bor. Bunga javoban Hazrat Umar, Hazrat Muaz, Hazrat Ubada va Hazrat Abu Dardoni jo'natdilar. Hazrat Ubada Falastinga borib istiqomat qildi. Janoda rivoyat qilib shunday deydi: Men Hazrat Ubada oldiga bordim. Men uni Alloh taolaning dinini yaxshiroq tushunadigan kishi deb bildim. Ya'ni bilim egasi edi. Musulmonlar Sham mamlakatini fath etganida Hazrat Umar, Hazrat Ubada hamda uning sherigi Hazrat Muaz ibn Jabal va Hazrat Abu Dardoni Shamga jo'natdilar, toki ular odamlarga Qur'oni Karim hamda dinni o'rgatsinlar. Hazrat Ubada hammasida istiqomat qildi. Hazrat Abu Dardo Damashqda yashadi va Hazrat Muaz Falastinga ketib qoldi. Biroz muddat o'tgach
Hazrat Ubada ham Falastinga ketib qoldi. U yerda Hazrat Ubada yoqtirmagan bir ishi haqida Amir Muaviya qarshilik bildirdi. Ya'ni biron diniy masalada qarama qarshilik bor edi. Amir Muaviya qattiq gapirdi. Shunda Hazrat Ubada dedi: "Men siz bilan bir joyda hech ham tura olmayman." So'ngra u Madinaga ketib qoldi. Hazrat Umar Hazrat Ubadadan: "Sizni qaysi narsa bu yerga olib keldi?" deb so'radilar. Hazrat Ubada Hazrat Umarga to'liq gapni, ya'ni shunday ixtilof bo'lgani, so'ngra unga qattiq gapirgani va ixtilof tufayli qaytib kelganini aytib berdi. Hazrat Umar dedilar: "Siz o'z joyingizga qaytib keting. Alloh taolo siz yoki sizga o'xshagan biror kishi bo'lmagan joyni xarobaga aylantirib qo'yadi." Ya'ni dinni bilgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning eski sahobalaridan kishilar bo'lishi kerak. Aks holda bu u yerning baxtsizligidir. Shuning uchun qaytib ketishingiz lozimdir. Yana Amir Muaviyaga shunday deb yozib jo'natdilar: "Sizda Hazrat Ubada ustidan hech hukm qilish haqqi yo'q. Qaysi narsalarni u aytib bersa, uni eshiting. U nima desa, to'g'ri aytadi." Qisqasi, Hazrat Ubadaga tegishli yana boshqa rivoyatlar ham bor. Xudo xolasa ularni keyingi juma xutbasida aytib beraman. Ko'p vaqt oladigan tafsilotlar bor. Hozir men bir marhumni zikr etmoqchiman. Uning janoza namozini ham o'qitaman. Janoza shu yerda mavjud. Marhumning nomi Tohir Orif edi. U 26-avgust kuni surunkali xastalikdan so'ng Angliyada Alloh taolo rizosi bilan vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. U saraton xastaligiga chalingan edi. Marhum bu betoblikka o'ta sabrlik bilan bardosh berdi. Bu kishi Pokistonda davlat ishchisi bo'lib ishlagan. O'ta yuqori darajadagi rasmiy xodim edi. U yerdan nafaqaga chiqqandan so'ng men bir necha yil muqaddam uni Fazli Umar jamg'armasiga prezident etib tayinlagan edim. Shu kunlarda u kishi Fazli Umar jamg'armasining prezidenti sifatida diniy xizmat qilayotgan edi. Tohir Orif sahib 1952-yilning 13-fevral kuni tavallud topgan edi. Asosan oilasi Siyalkotdan bo'lgan, ammo keyinchalik ular Sargodha rayoniga kelib istiqomat qilishgan. Tohir Orif sahibning otasi Chaudhary Muhammad Yor Orif sahib targ'ibotchi bo'lib Angliyada xizmat qilgan. Otasi Londondagi masjidda imom noibi bo'lib ham xizmat qilgan. Bundan tashqari otasi Rabvada Tahrika Jadid idorasida vakilut tabshir noibi bo'lib ham xizmat qilgan. Shuningdek, Maulana Muhammad Yor sahib jamoatning eng kuchli bahslashuvchisi va katta ulamolaridan sanalar edi. 1940-yili 23-mart kuni Pokiston to'g'risidagi rezolyutsiya qabul qilingan majlisda Hazrat Maulana Abdurrahim Nayyar sahib bilan birga jamoat vakili sifatida muhtaram Muhammad Yor Orif sahib ham ishtirok etgan. Shu jihatdan otasi tarixiy saodatga ega bo'lgan. Tohir Orif onasining nomi Inoyat Surayya begim edi. Marhumning buvasi Chaudhary G'ulom Husayn Bhatti sahib Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalamning sahobalaridan bo'lgan. Tohir Orif sahib ilmga qiziquvchi kishi edi. Mahir yozuvchi hamda shoir ham bo'lgan. U bir necha kitoblar yozgan. Uning ikkita she'riy to'plami mashhur. Biri Urdu tilida, ikkinchisi Panjob tilida. Bundan tashqari ham juda yaxshi ikkita asari bor. Ulardan biri ingliz tilida Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ikkinchisi Pokiston to'g'risida, Urdu tilidagisi esa Pokiston manzil ba manzildir. Marhum Panjob universitetida iqtisodiyot bo'yicha magistraturani tamomlab, o'sha universitetdan huquqshunoslik bo'yicha ham guvohnoma oldi.
So'ngra oliy ta'lim olish uchun Angliyaga bordi. London iqtisodiyot maktabida huquqshunoslik magistraturasini tamomladi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan London universitetida orden ham oldi. Londonda tahsil olgach Pokistonga borib, u yerda yuqori lavozim uchun imtihondan muvaffaqiyatli o'tdi. Shundan so'ng Pokistonda rasmiy xizmatda ishlay boshladi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan ko'tarilib, politsiyaning bosh inspektori lavozimigacha yetib bordi. Ahmadiylarga nisbatan Pokistondagi qonun va undan keyingi sharoitlarda shu lavozimgacha yetish uning kuchli salohiyatlaridan dalolat beradi. Pokiston politsiyasidan tashqari marhum immigratsiya ayg'oqchilik idorasida ham ishlab turgan. Angliyada tahsil olayotgan paytda 4-xalifa rahimahulloh taolaning farmonlariga muvofiq Chaudhry Rashid sohib bolalar uchun ingliz tilida kitoblar yozgan edi. Ushbu kitoblarni yozishda marhum ham ancha ko'maklashgan. Alloh taolaning fazl marhamati bilan Hazrat Masih Maud alayhissalom kitoblarini o'qishga ko'p qiziqar edi. Doimo biron bir kitobni mutolaa qilib turar edi. Kitoblarni o'qibgina qolmay, uni konspekt ham qilar edi. So'ngra uning mazmunlari to'g'risida do'stlar bilan fikr almashardi. Qur'oni Karimni diqqat bilan tilovat qilar edi. Uning qarindoshlaridan hech kim menga bu narsani yozmagan, ammo bir marta suhbat mobaynida uning muntazam tahajjud ado qiluvchi ekanligini bilib oldim. Pokistonda rasmiy xizmat mobaynida qaysi joyda istiqomat qilgan bo'lsa, doimo jamoat xizmatlari uchun hozir bo'lib turdi. Nihoyatda dov yurak inson edi. Men aytib o'tganimdek, Alloh taolaning fazl marhamati bilan mutolaasi o'ta keng, zehni ham o'tkir edi. Shuning uchun diniy hamda dunyoviy bilimni yaxshi foydalanar edi. Jamoatning ba'zi ishlarida o'ta munosib maslahatga ega edi. Juda ham maslahatgo'y kishi edi. Ahmadiyya xalifaligi uchun namusi bor kishi edi. Botir Ahmadiy edi. To'liq hayoti mobaynida Ahmadiyya xilofatiga kuchli yordamchi bo'lishga hamda bu faol jamoat xizmatchisi sifatida hayot kechirishga harakat qildi. Men kuzatganman. Alloh taolo ushbu harakatda uni muvaffaq ham qilgan. Mening sinfdoshim edi. Men yoshligidan tortib kollej davrigacha uni taniyman. Alloh taolaning fazl marhamati bilan o'sha paytdan beri ilmga ko'p qiziqar edi. Yaxshi bahslashuvchi va kollejdagi bahs munozaralarda qatnashar edi. Yaxshi notiq edi. O'sha paytda ham diniy bilimi yaxshi edi. Jamoat xizmatchilari hamda o'z hayotini bag'ishlaganlarni o'zgacha hurmat qilar edi. Ularni yaxshi ko'rar edi. Undan tashqari Ahmadiy birodarlarga joiz yordam berishga doimo shay bo'lib turar edi. Judayam yuqori lavozimga ega edi. Shu jihatdan Ahmadiy birodarlarga imkoni boricha joiz yordamlarni bergan. Marhumning fazli umr jamg'armasida xizmat qilish davri 2014-yildan boshlanadi. Men uni fazli umr jamg'armasiga direktor qilib tayinlagan edim. So'ngra o'sha paytdagi fazli umr jamg'armasining prezidenti Chaudhry Hamid Nusrullah Xon sohib vafot etganidan so'ng men uni fazli umr jamg'armasiga prezident etib tayinladim. Men yuqorida aytib o'tganimdek, Alloh taolaning fazl marhamati bilan o'limigacha ushbu xizmatni bajarib turdi. Angliyaga muolaja uchun kelishdan oldin, ya'ni 4 oy oldin bo'lgan vaqtgacha judayam mehnat bilan fazli umr jamg'armasining barcha ishlarini bajarib turdi.
barcha majlislarda muntazam qatnashar edi. Uning davrida ish ko'p kengaygan. Marhum o'z o'rtada zavjasi Anisa Tohir sohibadan tashqari o'g'li Isfandiyor Orif, uch qizi Tayyaba Orif, Oj hamda Bino Tohirni qoldirgan. Ikki qizi turmushga chiqqan. Bir o'g'il va qizi hali oila qurmagan. Uning qizi Tayyaba Orif sohiba yozadi: Muhtaram otamiz Tohir Orif sohibga Alloh taolo cheksiz dunyoviy taraqqiyotlarni ato etgan edi. Ammo u kishi o'zining Ahmadiy ekanligini doimo g'ayrat hamda dav yuruklik bilan ustun tutdi. Nihoyatda dindor hamda iste'dodli boshliq edi. Dinni ustun tutuvchi, tavakkal qiluvchi hamda xoksor inson edi. Shoir hamda yozuvchi, yaxshi o'qituvchi edi. Diniy bilim bilan to'la edi. Mas'uliyatli hamda shafqat qiluvchi ota edi. Bu barchasidan ko'proq u Alloh taolo hamda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam ishqiga berilgan edi. Onamiz deydi, u kishi adolatli hamda muloyim edi. O'zining lavozimiga qaramay har bir boy va kambag'al bilan birdek muomala qilar edi. Ba'zida qarindoshlar hissiyotga berilib shunday sifatlarni yozib qo'yishadi. Ammo men uni shaxsan bilaman. Albatta unda ana shunday sifatlar bor edi. Muborak Siddiqiy sohib yozadi: Marhum Tohir Orif sohib o'ta kamtarin inson edi. Zamon xalifasini yaxshi ko'rar va ko'p itoat qilar edi. Juda yuqori darajadagi shoir va yozuvchi edi. Men bir marta u kishiga o'zingizga yoqqan bir baytni aytib bering desam, u kishi xilofatga nisbatan muhabbat izhor etilgan o'zining quyidagi baytni aytib berdi: आका तेरा गुलाम तेरे पास हो कभी, कदमों में लौट जाए बदन घास हो कभी. Yani ey Xo'jayinim, sizning qulingiz koshki edi yoningizda bo'lsam, qadamlaringiz ostida jismim o't-ulon bo'lsaydi. Bir kuni men bir ziyofatda Alloh taolo har bir Ahmadiyga qandaydir shaklda maqom martaba ato etgan. Sizga Alloh taolo politsiya idorasida juda katta lavozimni ato etdi desam, marhum shunday dedi: mening Ahmadiy bo'lganligim undan ham kattaroq sharafdir. Men zamon xalifasining sinfdoshiman. Bu men uchun katta sharafdir. Otasi Muhammad Yor Orif sohib uni tahsil olish uchun Rabvodagi kollejga jo'natgan edi. Bir oz muddatdan so'ng bizning ta'lim muassasalarimiz davlat tasarrufiga o'tgan edi. Shuning uchun yotoqxonada istiqomat qilish o'rniga daru ziyofatda istiqomat qilish uchun sharoitlar yaratilgandi. Marhum daru ziyofatda yashab tahsil oldi. 3-xalifa rahimahulloh taolaning Mavlana Muhammad Yor Orif sohib bilan o'ta yaqin aloqalari bor edi. Otasi 3-xalifaga ariza yozgan edi. Shuning uchun 3-xalifa rahimahulloh taolo uning uchun daru ziyofatda yashashga ruxsat bergan edilar. Talabalik davrida ko'p gaplar chekinmay gapiriladi. Hazil mutoyiba ham bo'lib turadi. Ammo 4-xalifa rahimahulloh taolo meni noziri a'lo etib tayinlaganlaridan beri menga o'ta katta hurmat ehtirom bilan muomala qila boshladi. Xalifa bo'lganimdan so'ng ixlos va vafosi yanada ziyoda bo'ldi. Alloh taolo marhumni mag'firat etib, unga rahim qilsin, uning darajalarini yuksaltirsin, uning farzandlariga ixlos va vafo bilan xilofat va jamoat bilan bog'lanib turishga imkoniyat ato etsin. Uning qarindoshlari hamda do'stlari ham marhum haqida ko'p voqealarni yozib jo'natgan. Barchasi marhum
nihoyatda kamtar hamda xokisor edi. Alloh taolaning marhamati bilan bilimli inson edi deb yozganlar. Namozdan so'ng men uning janoza namozini o'qitaman. Janozasi shu yerda hozir. Men namozdan so'ng tashqariga chiqib janoza namozini o'qitaman. Sizlar shu yerda saflarga tizilib olasizlar. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.